Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar Shohrux AC kanalidasizlar va qarshilarda Kamina Shohrux. Bugungi YouTube videomizda shu qora matli Batmobil BMW M-Tour competition. Yo, so many questions. Who do I ask? Where do I go from here? Ain't no average girl, my one top tier. What is it now? I stood on business and I made it clear. Xo'p, do'stlar, ana endi men sizlarga bu BMW M-Tourni yanada yaqinroqdan tushuntiraman. Agar sizlar hali kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsanglar, hoziroq kanalimga obuna bo'lib ketinglar, chunki oldinda sizlarni juda ham ko'p mashinalarning obzori kutyapti, juda ham ko'p vloglar kutyapti. Xullas, qiziq narsalar oldinda. Shuning uchun sizlar obuna bo'lib qo'ysanglar, men yana davom ettirib ketaveraman kontentimni. Shuning uchun qo'llab-quvvatlanglar. Bizda bo'lmasam buni obzorni boshlaymiz. Bu BMW M-Tour qora matli Batmobilga o'xshaydi va ko'rinishidan stokoviga o'xshaydi bu mashina. Qanaqadir qo'shimcha detallar qo'yilmagan yoki juda ham katta veslar qo'yilmagan. No, lekin mashina ustida ishlashgan va hozir bunda ot kuchi ko'paytirilgan, razgoni tez, vyxlopi bor, o'shaning uchun qiziq narsalar bor hali mashinada. Xo'p, birinchi o'rinda buni texnik xarakteristikasiga keladigan bo'lsak, kapot ostida 3 litrli BMW M-Power dvigateli turibdi. O'zi bilsanglar, BMW M-Tourlarda 510 ot kuchi bo'ladi. Bu BMWda ot kuchi ko'p. Va bundagi ot kuchi 710 ot kuchi bor bunda. Nimaga 710 ot kuchi? Chunki bunga stage 2 qilingan, ya'ni mashinani kuchaytirishgan. O'shaning hisobiga bunda hozir 710 ot kuchi bor do'stlar. 710 plus ot kuchi. O'zi BMW M-Tourlarning stokoviy holatidagi 0-100 0 dan 100 gacha 3,5 soniyada chiqadi. Buni ustida stage qilishgan, mashina ustida darabotka qilishgan va shuni hisobiga hozir bu mashina 0 dan 100 gacha 208 soniyada chiqadi. 0-100 208. No, bu juda ham zo'r rezultat. Boya yurganimizda sezdik bu mashina tezligini. Rostdan ham mashina tez. Bitta narsa aytib ketaman, mashinaning modeli BMW M-Tour Competition. M-Tour bo'lganligi uchun mashinaning nomeri ham 004. Bu mashinani o'zi ko'pchilik biladi nomeridan va ko'rinishidan. Bizda O'zbekistonda BMW M-Tour aynan matli rangi, aynan shunaqa matli ko'rinishi ikkita dona. To'g'ri, M-Tourlar ko'p. Qora M-Tourlar bor, yashil M-Tourlar bor, sariq M-Tourlar bor, lekin aynan qora matli M-Tour, ana rangi bo'yicha O'zbekistonda ikkita dona. Va ularning bittasi mana qarshida turibdi. Va buni hozir biz obzor qilyapmiz do'stlar. Aytgancha, bundan keyingi videoda qaysi BMW M-Tourlarni ko'rish xohlaysizlar? Chunki O'zbekistonda BMW M-Tourlar juda ham ko'paydi. Facelift BMW M-Tourlar ko'paydi. Dores BMWlar bor va stage qilingan, kuchaytirilgan M-Tourlar bor. Bilsanglar, Ramon Performance tarafdan stage qilingan M-Tourlar bor. Xullas, M-Tourlar ko'payyapti. Va ulardan mana bittasi M-Tourlar, ya'ni matlisidan. Mashinani farasiga qaranglar do'stlar, bilsanglar, hozirgi BMW M-Tour facelift farasini ko'rgan bo'lsanglar, Cobraga o'xshaydi, ya'ni bunaqa ko'zga o'xshamaydi u. Ya'ni bundoq qaraganingizda mashinaga qarasanglar, Cobrani ko'rgandek bo'lasizlar. O'sha BMWni birinchi ko'rsatishganda butun dunyoga o'sha e'lon qilib ko'rsatishganida ko'pchilik odamlar aytdi. Bu faralar bo'lmaydi, nimaga kitayskiy mashinalarga o'xshatib qo'yapsizlar BMWni faralarini, nimaga old schoolga o'xshab turib qanaqadir anaqa ko'zlar qilmayapsizlar deyishdi. Lekin oradan vaqt o'tdi, sotuvga chiqdi mashinalar va ko'pchilik u BMWni hayotda ko'rganidan keyin yoqishni boshladi odamlarga. Hattoki o'zim ham u BMW chiqqanda uni yoqtirmadim to'g'risi, chunki rostdan ham g'alati qilib qo'yishdi. Nima bu elektromobilga o'xshaydi-ku degandim. Lekin u mashina Toshkentga keldi, o'z ko'zim bilan mashinani ko'rdim, qanaqadir boshqacha vid berib turibdi deb bor. Unda qarayapman, nimadir bordi u mashinada. Unaqa mashina bizda ko'payishni boshladi. Tanishlarimiz oldi, ko'ryapman mashinalarni. Qanaqadir u BMWga ham mehr ochdi, ya'ni qanaqadir u ham yoqishni boshladi. Lekin bu faralar, bunaqa ko'zlar ham o'zini o'rni bor, o'zini dunyosi bor. Qanaqadir o'zini vibe boshqacha bu ko'zlarni ham. Bu juda ham chiroyli. O'zi sizlarning fikringizcha qaysi faralar yaxshi? Hozirgi BMW M-Tour facelift faralari yaxshimi yoki bo'lmasam shu ko'rib turgan Dores faralarmi? Yoki bo'lmasam undan oldingi F kuzovdagi faralar bor-ku, o'shanaqa fara yaxshimi? O'sha fikringlarni kommentariyga yozib ketinglar. Menga bu narsa qiziq. Lekin men lechna hozirgi holatda aynan shu faralarni tanlagan bo'lardim. To'g'ri, facelift faralar ham qanaqadir yoqyapti, lekin baribir bunga уже ko'z o'rgangan, bunga mehr tushgan aynan bu ko'zlarga. Shuning uchun men hozircha buni tanlagan bo'lardim. Kстати, o'zi menga BMW modellaridan M-Tour ham yoqadi va M-Tour aynan qora matlisi yoqadi. Plus mana bunaqa faraligi. Va o'sha mashina meni yonimda turibdi va obzor qilyapman. Xudo xolasa balki bunaqa mashinalarni ham olib qolarmiz. Aytgancha, agar siz bu mashinani niyat qilgan bo'lsangiz, aynan M-Tour olaman niyat qilgan bo'lsangiz, prosta niyat qilib, ichingizdan niyat qilib bitta like bosib qo'ying. Xudo xolasa hammamizga shunaqa mashinalar nasib qilsin.
Kстати, o'zi hozirgi holatda O'zbekistonda BMW M4larni, ya'ni shunaqa Dorest BMWlarni narxi 100 ming dollardan 150 ming dollarlargacha. Ya'ni agar ular kuchaytirilgan, obvesata qilingan, o'zgartirishlar kiritilgan bo'lsa, narxi qimmatlashaveradi. Agar stokoviy bo'ladigan bo'lsa, shu 100 mingdan tepaga qarab ketaveradi. Bu mashina sotilinmaydi, sotiladi deb o'ylamanglar. Prosta biz egasidan ruxsat so'rab, mashinani obzor qilyapmiz, lekin mashina sotilinmaydi. Chunki prosta obzor qilyapmiz. Primerna informatsiya, O'zbekistonda M4larning narxi shu 100 mingdan 150 mingga qarab ketadi. Endi sustainasiga qarab. Lekin hozirgi holatda yangi faceliftlarning narxi plus minus 150 ming atrofida, ya'ni 160 ming bo'lishi mumkin, 170 ming yoki 140 ming. Endi u komplektatsiyaga bog'liq. Xullas, narx-navo hozircha shunaqaroq. Xo'p, aytgancha bunda lazerli faralar turibdi. Buni lazer emas faralari ham bor. Endi bu ham qo'shimcha opsiya, ya'ni BMWdagi qo'shimcha opsiya. Kстати, BMW man bir reshotkasiga keladigan bo'lsa, bizda bilsanglar ko'pchilik M4larga nomerni reshotkani ustiga taqishadi. Endi bizda o'rtada turadi har doim, lekin agar nomerni yoniga qotirishganda reshotka ochib o'tirardi va qanaqadir terski ko'rinardi mashina. Bunda mana ko'ryapsizlar, reshotkaga nomer qo'yishgan. Yana bitta narsa aytaman, bu BMW M4 aynan shu model chiqqanida ham oldi reshotkasini juda ko'pchilik yomonladi. Ya'ni nimaga buni oldi juda ham katta, nima bu ahvol, nima bundan keyingi BMWning reshotkasi kattalashib ketaveradimi deb odamlar kuldida. Lekin bu BMW odamlar yoqib qoldi keyin. Xuddi hozirgi BMWlardek. Shunaqa. Lekin BMWning marketologlariga qoyil qoldim. Qanaqadir model chiqaradi, hammaga yoqmaydi, hamma uni hate qiladi, lekin oradan biroz vaqt o'tgandan keyin hamma uni yaxshi ko'rib qoladi. Xuddi shu BMW kabi va bundan keyingi BMWlarga o'xshab ham. Xo'p, ana endi yon qismiga o'tadigan bo'lsak, bunda raznoshirokий diskalar turibdi. Ya'ni raznoshirokий degani, ya'ni ikki xil o'lchamdagi diskalar. Mashinaning oldida diskalar orqadagiga nisbatan kichkinaroq, orqadagi diskalar kattaroq. Oldida 19 dyumli diskalar turibdi, orqasida bo'lsa 20 dyumli diskalar turibdi. Va bu diskani raznoshirokийлigi mashinani yo'lda ketayotganida, ya'ni manyovrlar paytida, ko'chalarga burilayotgan paytida mashina drift, ya'ni bokum chiqib ketmasligi uchun, mashina yoni bilan burilib ketmasligi uchun xizmat qiladigan vazifani ham bajaradi bu narsalar. Bir xilda bilsanglar, oldi ham, orqasi ham bir xil bo'ladi. Endi u полный привод mashinalarda ko'proq uchraydi. Kстати, bu задний приводda ham bo'ladi. Ya'ni polisalar bilan полный привод qilib haydasanglar bo'ladi. Ya'ni to'liq 4 ta ballonni ham tortadigan qilib haydasanglar bo'ladi yoki bo'lmasa faqatgina orqa ballonlarni tortadigan qilib haydasanglar ham bo'ladi. Agar sizlar orqa ballonni tortadigan qilib haydaydigan bo'lsanglar, bunda sizlar mazaq drift qilasizlar. Просто stabilizator o'chirasizlar, задний привод o'tkazasizlar, rulni до конца burib, gazni bitta bossanglar, mashina aylanadi. Endi u yog'i optinglarga bog'liq. Lekin drift qilmanglar, bu yomon. Akkuratni yuringlar bizga o'xshab. Drift qilmasdan yaxshi bo'lib, endi biz drift qilmaymiz-ku. Prosta oddiy obzor qilamiz. Shunaqa chiroyli mashinalarni. Xo'p, mashinani endi orqa tarafiga o'tadigan bo'lsak, menga BMW M4larni buni kupeligi yoqadi. Qaranglar, bunda ikkita eshik, 3 va 4 eshik yo'q, ikkitadan eshik. Qanaqadir boshqacha vid. Kupeligi menga juda yoqadi M4. Ko'rinishi menga ham juda ham yoqadi. Qaranglar, boshqacha ko'rinishda turibdi. Qanaqadir Batmobil, rostdan ham qora, matoviy M4 i plus coupe. Просто wow. Ana endi mashina orqa tarafiga o'tadigan bo'lsak, orqasida antikrilo bor, karboniy va antikrilo. Xo'p, bu karbondan va buni Batmanka deyshadi. Ko'pchilik buni sal balandroq chiqqani ham bor, ya'ni bu sal kichkinaroq-ku. Buni sal balandroq chiqqani bor. Bu qanaqadir boshqacha ko'rinadi. M4 orqa faralari. Bitta narsa BMW M4 CSL bor va uni faralari lazerli faralar, animatsiyalar bilan yonadi. Hozirgi facelift BMWlarning ham farasini, orqa faralarini ham lazerli qilishdi, lekin ular yonganda o'sha CSL ga o'xshab CSL или KSL. O'zi qaysi biri to'g'ri mana? CSL yoki KSL. Yoki BMW M5 KS deyshadi, kimdirlar CS deyshadi. Kimdirlarga KS desa yo'q CS deydi, CS to'g'ri deydi. Agar CS deydigan bo'lsa, yo'q KS to'g'ri deyshadi. O'zi qaysi biri to'g'ri mana? Yozinglar kommentariyaga. Xullas, shu CSL yoki KSL farasi shunaqa lazerni yongan payt animatsiya bilan yonadi, lekin hozirgi facelift faralar unaqa animatsiya bilan yonmaydi. Qanaqadir sal boshqacharoq. Men shunaqa CSL faras qo'yilgan va yangilangan facelift farasi bor BMW ni yonma-yon ko'rganimda raznicani, ya'ni farq sezganman. Ba'zi CSL ga qo'yilgan fara boshqacharoq ko'rinyapti, faceliftga boshqacharoq ko'rinyapti. Men o'ylardim, kelasi ham bir xil fara, ya'ni CSL bilan bir xil deb o'ylagandim, lekin boshqacharoq ekan. Mana bu ovozni eshityapsizlar. Boydan biri. Bu ovoz BMW M4 ovozi boydan biri eshitilib turibdi. Bunga downpipe qilingan va Black Rock vyxloplari qo'yilgan. Bu vyxlopni hozir eshitib ko'ramiz. Vyxlopni eshittirishdan oldin men sizlarga bitta salonni ko'rsatishim kerak. Xo'p, mashinaning saloniga keladigan bo'lsak, hammasi komfortni, udobni. Bu mashina sportga mo'ljallangan mashina.
Ya'ni bunda sizlar manyovrlar qila olasizlar, drift qila olasizlar. Bunda ozgina komfort bo'lmasligi mumkin. Nimagadir salonga nimadirlar kirib ketdi. Все. Rul Alcantaradan bunga qo'l zo'r sirg'anadi, qo'l terlamaydi, hammasi udobni, komfortni, boshqarish uchun hammasi komfortni. Lipistoklar karbondan, rulga ham karbon elementlar ishlatilgan, multifunksional rul, bu yerda M2 bor. Mana, o'sha sразу выхлоп ovozi o'zgardi, chunki biz M2 ni yoqdik va mashina ya'ni otilib ketishga tayyor turibdi. Xullas, mashina M2 ni yoqdim, bo'ldi, o'sha men tayyorman degan ovozni beryapti menga. Все, ovoz o'zgardi, men tayyorman, meni bosdi o'zi. Bitta stabilizator, как раз stabilizator ham o'chib turibdi. Hozir rulni dakanza urib gazni bossam, mashina shundoq o'tib burilib chiqadi mana shu yerdan. Lekin biz unaqa qilmaymiz, chunki bu mashinaning egasi bor. Agar o'zim mashinam bo'lganda, обязательно bitta yaxshilab drift qilib berardim sizlar uchun. Lekin biz bunda unaqa qila olmaymiz, afsuski. M1 ni bosaman. Все, mana o'chdi, vyxlop yopildi. Endi men komfortni yuraman. Hadovoy juda ham yomon yo'mayman. Hadovoychasi o'ziga yarasha yaxshi, lekin biznes klass mashinadagi emas. Bu aynan sport uchun, adrenalin uchun qilingan mashina bo'lganligi uchun ozgina bo'lsa ham hadovoy chashisi juda ham zo'r emas. Maza qilib yursanglar bo'ladi. Sizlar baribir adrenalin olsanglar, adrenalin uchun baribir qanaqadir jostkoshni his qilishinglar kerak. O'shaning uchun bu normal. M4 uchun bu zo'r. Bitta narsa aytib ketaman. Hozirgi chiqayotgan BMW M4larda men bu ikkita monitor, ya'ni asosiy haydovchi uchun berilgan birinchi monitor va o'rtadagi multi display bir-biriga ulanib ketgan bo'ladi. Bunda ko'rayotgan bo'lsangiz ajralgan. O'rtadagi displey alohida, haydovchi uchun berilgan displey alohida. Bu M4dan keyin biz facelift BMW M4 olamiz va unda ko'rsatmasaligi bir-biriga ulanib ketganini, no, в принципе, bu ham udobni. Joystickdan ham boshqarsa bo'ladi. И plus bu sensorni, karbon elementlari ishlatilgan. Yana bitta narsa bor aytgancha do'stlar, agar sizlar xohlasanglar, pod zakaz mashina chiqaradigan bo'lsanglar, o'zingizlar tanlab, competition ham tomiga lyuk qo'ysanglar bo'ladi. Bizda bitta BMW M5 bor, u original competition, lekin u pod zakaz bo'lganligi uchun tomida lyuk bor. Bo'lmasam, bitta ovozini eshitib ko'ramiz.